Ma'lumki, koronavirusning yangi turi sentyabr oyida Buyuk Britaniyada paydo bo'lib, noyabr oyining o'rtalaridan faol tarqala boshladi. Tabiiyki, bu virus bizdan uzoqda va aylanib o'tadi degan taxminlar bilan xotirjamlikka berilmasligimiz kerak. Aslida, virus hali uzoqlashmay turib, uning yangi turi paydo bo'lgani ham bizni yanada hushyorlikka undashi tabiiy. Xo'sh, virusning bu turi avvalgisidan nimasi bilan farq qiladi va xavflilik darajasi qanday? Umuman, yurtimizda uning oldini olish choralari ko'ryaptimi? Muxbirimiz ushbu savollar bilan mutaxassisga yuzlandi. Ma'lum bo'lishicha, Buyuk Britaniyada koronavirusning yangi turi aniqlangandan so'ng 20 dan ortiq davlat ushbu mamlakat bilan transport aloqalarini to'xtatgan. Bizda ham mutaxassislar ma'lumot berishicha, xorijiy mamlakatlardan koronavirusning yangi turi yurtimizga kirib kelishini oldini olish maqsadida belgilangan chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan, davlatimizning chegaralari mustahkamlanishi va bizning davlatimizga kirib kelayotgan aholi to'liq nazoratdan o'tishi bu birinchi ustuvor vazifa deb belgilanadi. Shuning uchun ham ahamiyat bergan bo'lsangiz, bu infeksiyaning davlatimizga kirib kelishini oldini olish maqsadida barcha aeroportlarda, temir yo'l vokzallarida, chegarada barcha davlatimizga kirib keladigan yo'llarda, nazorat punktlarini hammasida kirib kelayotgan aholini bo'lsinki, u bizning davlatimiz fuqarosi bo'lsinki, u boshqa davlat fuqarosi, barchasi to'liqonli koronavirus infeksiyasiga test topshirmoqdalar. Bu bizning bugungi kunda bu barqarorlikni va kasallikni tarqalishini oldini olishga qaratilgan sayr harakatimizning bittasi. Keyingisi bu aviareyslar to'xtatildi. Ya'ni bir nechta 8 dan oshiq davlatlar bilan, ya'ni o'sha davlatlarda Buyuk Britaniyada uchragan yangi shtamm aniqlangani bo'lgani uchun bizning davlatimiz ham chiqish yo'llarini va kirish yo'llarini yopib, aviareyslarni to'xtatdik. Shuni ham aytish kerakki, aeroport va chegaralar hududlarida tashkil etilgan laboratoriyalarda faqat umumiy koronavirusga qarshi PCR testga tahlil topshirish mumkin. Koronavirusning boshqa turlariga gumonda bo'lganlar esa qo'shimcha ravishda tekshiruvdan o'tishlari talab etiladi. Shu o'rinda ko'pchilikni qiziqtirayotgan yana bir masala, bu infeksiya haqida nimalar ma'lum va uning xavflilik darajasi qanday? Bu shtammning mutatsiyaga uchragan turida asosan bu kasallikni odamdan odamga yuqish tezligi kuchaygan. Lekin u kasallikni, demak, kasallik chaqirish belgilari koronavirus infeksiyasidan tafovuti yo'q. Klinik belgilari, ya'ni kasallik deyarli tafovut qilayotgani yo'q. To'g'ri, biz bunda o'ylashimiz mumkin. Biz bu kasallikni davolashni o'rgandik. Standartlarimiz mavjud. To'g'ri, shifokorlar nazoratida bo'lganlar o'z vaqtida shifokorga murojaat qilib, to'g'ri davo olganlar tuzalib ketmoqda. Lekin shu narsani inobatga olishimiz kerakki, kasallik tez tarqalishi ba'zi bir insonlar o'zini organizmiga bo'lgan befarqligi bilan og'ir darajaga tushib qolishi mumkin. Bugungi mutatsiyaga uchragan yangi shtamm kasalligi unaqa og'ir darajada kasallik keltirib chiqarmayapti. U asosan yoshlarda, bolalarda, o'rta yoshdagi aholida kuzatilib, yengil va o'rta og'irlik darajada ketishi kuzatilmoqda. Yana o'sha ogohlikka chaqiruvchi karantin qoidalarini eslatib o'tamiz. Har qanday virusga qarshi eng maqbul chora bu shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilish va niqobda bo'lish. Shundagina biz har qanday virusdan o'zimizni va yaqinlarimizni asray olgan bo'lamiz. Lobar Mirsoatova, Sirojiddin Husanov, Yoshlar.